Do'stlar, qarosim men megafonga keldim. Megafonda hozir men kreditga telefon olayapman. Kreditga telefon olayapman. Bunga nima kerak? Qanaqa telefonlar uchastvoyet qiladi? Hozir ko'rsataman men. Menga hozir aytyapti, tushuntiryapti. Qarosim bu Samsunglar, vaqtincha uchastvoyet qilmagan ekan. iPhone'lar ham uchastvoyet qilmagan ekan kreditga. Qolgan telefonlar mana bu 40 minglik turgan, 35 minglik telefonlar bonusda olsangiz bo'ladi kreditga. 30 mingdan tepasi 15% pul to'laysiz, uchidan olib ketasiz. 30 minggacha bo'lgan telefonlar esa to'y shtraf 900 rubl to'lab bepul olib chiqib ketasiz, tamam. Mana bu 30 minggacha bo'lgan telefonlar iPhone bilan Samsung nimagadir uchastvoyet qilib aytgan ekan bu aksiyaga, kreditga bermayotgan ekan. To'y bu analitikaga yaxshi tutilyapti, do'stlar. Qoldi endi oformat qilish qoldi. Hozir mana ko'ryapti. Aksiyaga nimalar bersa bo'ladi, nimalar qo'shib beradi. Shuni hozir podrobni tushuntiradi. Olgandan keyin ko'rsataman dachi. Bo'ldi mana. Pasportni beryapman. Endi hozir oformat qilyapti. Biz mana bu telefonni oldik, mana. Mana bu telefonni oldik. Olyapman 19990 so'm. To'g'ri, ustiga protsenti примерно bir 4 minglar min ekan. 6 oy bo'lsangiz 4 minglar min ekan. Plus 3 oylik megafondan sim karta beradi. Bisplatna 3 oy to'g'ri internetda foydalansa bo'ladi. Plus mana bu yerdan bitta bracelet qo'shilyapti bisplatnaga. Hozir olamiz, olgandan keyin aytaman. Megafondan chiqdim hozir men. Telefonni oldim. To'yst mamlakatda Honor 8 Honor X8 telefon oldim. Bu 19990 rubl turar ekan. Bunga qo'shimcha braset berdi. Bu aksiyada ekan ikkovi. Nu bu ham aksiya degan bilan bepul emas, 2000 rublga. To'yst Honor ikkovi telefon 22000 bo'lyapti. 22000 bo'lyapti. 6 oyga komissiya puli bilan birga 28000 kopeyka ham bor. Mana kuchi qog'oz berdi, uzuna cheki bor. 28800 so'm ravna bo'ldi mana. 28800 so'm ravna bo'ldi. Ustiga qo'shilyapti komissiya. Menga 3 oyga bесплатно sim karta deb aytdi. Lekin tekshirib ko'rsa, u 2 haftaga ekan. 3 oyga emas ekan. Это уже минус. Men o'ylab, хотя бы sim karta 3 oyga ishlatsam, internet bizlimit yaxshi bo'lsa kerak deb. Yo'q, bo'lmadi u ham. Shu ikkita narsani olyapman. Ustiga komissiya puli 6800 so'm minyapti. Endi o'ylab ko'ringlar. Agar kimga ma'qul bo'lsa, haqiqatdan shunaqa telefon olaman deb 6 oyga bo'lib to'layman desa, bu почти 5000 ga yaqin bo'lyapti. 4900 so'mdanmi shunday tushyapti. Agar kimda nalich pul bo'lmasa. A так shu iPhone bilan dedi, Apple bilan Samsunglarga yo'q kredit, absolyutno bermayapti kredit. Faqatgina kimda nalich pul bo'lsa sotib olish mumkin ekan. Всё. Telefonni oldik, endi ishlatamiz. Kimga ma'qul bo'lsa, megafonga shunday kirib turib so'rasalaringiz bo'ladi, nima aksiyada ketyapti, qayerda, qanaqa, qachon, o'zlari hamma narsani aytib beradi. Unda video qiyin bo'lsa bitta ajoyib like-dan bosib qo'yasiz keyingi videoda.